Hurmatli fuqarolar, ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent shahri va qo'shni viloyatlarga kirish chiqish cheklanishi mumkinligi haqida tarqalgan xabarlar mutlaqo haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Faqatgina Samarqand shahar hududida xalqaro tadbir bo'lib o'tish arafasida tirbandliklarni oldini olish maqsadida shahar hududini aylanib o'tish mumkin bo'lgan yo'nalishlar ko'rsatilgan flyerlar haydovchilarga xodimlar tomonidan tarqatilib, tushuntirishlari olib borilmoqda. Shuningdek, joriy yilning 14, 15, 16 sentyabr kunlarida Samarqand shahriga kelishni rejalashtirgan fuqarolarga ushbu sayohatlarini keyinga qoldirishlari bo'yicha tavsiyalar berilmoqda. Xalqaro tadbir bilan bog'liq bo'lgan barcha aniq xabarlarni davlat idoralariga tegishli bo'lgan va boshqa rasmiy sahifalarda kuzatib boring. Barcha yurtdoshlarimizdan xalqaro tadbirni xavfsiz va ko'tarinki kayfiyatda o'tkazishni ta'minlash maqsadida xizmat olib borayotgan mas'ul xodimlarga ko'makdosh bo'lishga chaqiramiz.